obod xonadon obod ko'cha va obod mahalla mezonlari davlatimiz rahbari topshirig'i asosida tuzilgan respublika ishchi guruhining iliqala tumani qavatqala mahalla fuqarolar yig'inidagi faoliyati ayni shu mezonlar asosida amalga oshirilyapti bu obodlik xonadondan boshlanadi obodlik ko'ngildan boshlanadi degan qadim haqiqatning real hayotimizdagi yana bir isbotidir ishchi guruh vakillarining qavatqala mahallasidagi o'rganishlari natijasida bugun mahalladagi umum foydalanuvdagi yo'llar piyodalar yo'lakchalari elektr liniyalari qarovsiz qolgan hududlar va bu mahallada joylashgan qadim qal'a va uning yon atrofi obodonlashtirilmoqda ishlar hozirda doimiy tarzda qoraqalpog'iston respublikasi prokuraturasi tomonidan nazorat qilib borilmoqdaligi ishlarning tez obatda, kırış, va sifatli bo'lishini ham ta'minlamoqda birinchi navbatda mahallada ishlar tevarak atrofni tartibga keltirish saranjon sarishta qilish tozalash chiqindilarni belgilangan joyga chiqarib tashlash va qarovsiz qolgan joylarni obodonlashtirish umum foydalanuvdagi araqlar va yo'l bo'yidagi yovvoyi o't o'lanlarni olib tashlash bu hududda joylashgan qavatqalaning yon atrofini obodonlashtirish daraxtlarga shakl berish va haklash shuningdek ko'chatlarni tartibga keltirish boshlandi obodonlashtirish ishlariga tuman obodonlashtirish bo'limi xodimlari biriktirilgan amalga oshirilayotgan ishlar turlariga qarab tegishli tashkilot xodimlari jalb qilingan amalga oshirilayotgan ishlarning barchasi qoraqalpog'iston respublikasi prokuraturasi ishchi guruh vakillari mas'ul xodimlar va mahalla fuqarolar yig'ini raisi tomonidan doimiy nazorat qilib borilmoqda hozirda mahalla haqiqatdan ham obod maskanga aylanmoqda birgina qarovsiz qolgan hududda va ariq hamda ekin maydoni yon atrofidagi paydo bo'lgan yovvoyi o't onalar olib tashlanishi chiqindilar tozalanishi va yig'ilib qolgan tuproqlarni tekislashning o'zi bu yerlarni qanchalik o'zgartirib obod bo'lishiga sabab bo'ldi shuningdek yo'l bo'yida ekologiyamiz yaxshi bo'lishiga hissa qo'shib turgan biroq avtomobillarga xalaqit berayotgan yoki favqulodda holatda xalaqit beradigan kuchli shamolda xavf tug'diradigan daraxtlarning ortiqcha shox shabbalari olib tashlanmoqda bilasizki daraxtlarni haklash orqali undagi zarar kunanda hashratlarni yo'q qilish mumkin shuning uchun ham mahalladagi har bir daraxt haklanmoqda shuningdek qal'ani himoya qilish maqsadida o'ralgan devor ham qayta haklanib rang berilmoqda Quvonarli mahalladagi o'zgarishlarga befarq bo'lmagan aholi ham istiqomat qiladigan xonadonning atrofini toza ozoda saqlashga harakat qilmoqda zero yuqorida aytib o'tganimizdek obodlik xonadondan boshlanadi obodlik ko'ngildan boshlanadi dastur asosida obod xonadon obod ko'cha obod mahalla mezonlari asosida mahallada mavjud foydalanuvdagi avtomobil yo'llarini joriy ta'mirlash shag'allashtirish ichki ko'chalarni asfaltlash besh yarim kilometrdan ziyod uzunlikdagi markaziy ko'chalarga piyodalar yo'lakchalari hamda tungi yoritgichlar qurish ishlari ham boshlab yuborildi hududdagi eskirgan sim yog'ochlarning yetmish beshtasi beton ustunlarga almashtirildi bu ishlarni tuman elektr ta'minoti bo'limi xodimlari maxsus texnikalardan foydalangan holda tez va samarali bajarishmoqda bu ishlar orqali qisqa muddatda ichki imkoniyatlar hisobidan ellikqalla tumanining qabatqalla mahallasida obod xonadon obod ko'cha obod mahalla mezonlari joriy qilinib mazkur qishloq har jabhada eng namunaviy بابات گزار خودت که الان مخته.